Qashqadaryo viloyati Qashqadaryolik lar, qaysi qo'shiq? Laylo. Laylodan boshlayman bo'lmasa. Qani ketdi. Bahodirga chiroyli qasa chiqdi. Siz bilan yelka-belga turadigan mana eng qadrdon qiyomat ukalarim ham kelgan. Siz sizlar bilan didorlashamiz deb 1000 km yo'l bosib keldim. Fan klub a'zolarimiz. Sog' borib, sog' salomat yaxshi vataningizga yeting. Omon bo'ling. Katta sizga rahmat. O'zbekiston Respublikasi estrada yulduzi Jo'rabek Qodirov.